O'zbekiston xalq artisti Og'abek Sobirov. Bu qo'shiq imkoniyati cheklangan singlimizga atab aytilgan. O'ksinmang, ukajon, o'ksinmang, singlim ey, sizni ham sevarlar sevib. Judayam ko'plab qo'shiqlaringizni o'zingiz bastalaysiz. Manda shu 95% o'zim musiqiysiz. Og'abek Sobirov xit paradida vatanni madh etuvchi qo'shiq. O'sgan makonim ming qo'lim. Yillab bitta qo'shiqni chiqarmasdan yuraman. Shu jarayonda bir yillar bo'lib o'tib ketadi. Oxiri keyin xalqqa taqdim etaman. Sening birla to'liq olam. Og'abek Sobirovning onasiga bag'ishlangan, onasiga atalgan qo'shig'i. Chunki Sobirov Faqat onamga emas, barcha onalarga. Olamga teng bo'lar, lekin onamga teng bo'la olmas. Marqa bilak, bu oppoq bilak. Juda oppoqni marqa dedi-da bizga. Marqa bilagingga bo'ynuma soldim bizning. Mahalla telekanalida.